o'zga beridagi holatni. Uni ruhiyati nima uchun uni bilish uchun siz diagnostikaga keltiribsiz. Konsultatsiya psixologik konsultatsiyaga raskopka qilib ishlaganim yo'q, u bilan chuqur ishlaganim yo'q. Salomatlik bo'yicha to'lov qilib, salomatlik bo'yicha uni psixosomatikasi shunchaki sizga bosga aytdi. Undan tashqari psixologik konsultatsiya salomatlik borasida konsultatsiyani o'zingizga shunchaki aytib beraman. Men sizdan pul olganim yo'q o'zi bo'yicha. Oyolimmi? Aytganim yo'q darshi. Sizga shuncha bilim birinchi o'rinda bepul berilayotgani uchun ham bilimni qadr bilmaydi. Bu birinchi etap. Mana shu narsa qoniqmak. Agar o'sha narsani o'zi $100 ga bersam, bu har bitta so'zimgacha diqqat bilan eshitadi bu ayol. To'kilib qolmasin deb so'zi keraksa yoza oladi. Shahlo shunchaki berilibdi uchun miya boshqa yoqqa uchib yuribdi. Boshqa narsani menga talab qilyapti. Lekin har bitta narsani ha deb tasdiqlab ketyapti. To'g'ri aytgan tasdiqlab turib 100% bo'lishi mumkin emas deb o'ylayman. 90% to'g'ri chiqdi deyaptilar. Qani beri haqiqat. Men maqtanishni aytayotganim yo'q uni.